To'xta dedim. Voy, hozir keyin qilaman. To'xta! Nima bo'ldi, qizim? Yaramas. Qizingiz Nima qani? bo'ldi? Voy, to'xta, Qizingiz to'xta, qani? voy, to'xta. Qoching oyi. Voy, voy, voy. Qoching oyi. Ya, nima bo'ldi Yaramas o'zi? Voy, voy. qizingizni. Voy, tavba qildim. Nima bo'ldi o'zi? Qoching aya. Oyi. Voy, to'xta, o'zingni bos, to'xta. Surayyo. Eshikni och. Tushundingmi? Och, hozir buzib kiraman hozir, och. Bu yoqqa o'tgin. Och deyapman, eshikni och. Bu yoqqa o'tgin, to'xtagin. Yo'q, siz aralashmang. Surayyo, och eshikni. Och deyapman, och. Menga qara, ey. Men seni ogohlantirganmidim? Ha? Ogohlantirganmidim? Agar menga qara. Yana bir marta takrorlanadigan bo'lsa, o'ldiraman, tushundingmi? Tushundingmi deyapman senga. Alisher, shuni qo'yib yubor. Nima bo'ldi? Tushuntiringlar. Menga telefon raqamini ber. Ber telefon raqamini. Yo'q, o'ldirsangiz ham bermayman. Surayyo, menga qara, yana bir marta ogohlantirib aytaman. Agar ko'chada yana biron bir kishidan, u kimdan eshitadigan bo'lsam, chavaqlab anhorga oqizaveraman, tushundingmi? Tiriging ham qolmaydi. Bola, bo'ldi, o'zing bosgin. Keyin gaplashamiz, bo'ldi. O'zing bosgin, bolam, bor.